jinoiy ishni noto'g'ri tekshirilganligi haqida raddiya bildirdi ikkita shahar mipidan majburiy ijro bo'limidan nima oldim mana spravka oldim qancha pul mablag'i o'tgan и qayoqqa yo'naldi prezidentimiz shavkat miromonovichga prezidentimga murojaatki tadbirkorni prezidentimiz himoya qilayotgan paytda farg'ona madad invest bankida tadbirkorni ishini tekshiruvlarni nohaq tekshirganligi bir qanchaligga ko'ra ular tekshirilmadi xullas jinoiy ishni rad etishdi 4 marta mana rad etib berdi farrux abdullayevgama biz ko'rganimizniga assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari men farg'ona shaharidan farg'ona shahar navro'z koshdan prezidentimiz shavkat miromonovichga prezidentimga murojaat qilmoqchiman mana shu joriy yilda 4 marta madad invest bankini ustidan jinoiy ishni rad etishni rad etib berdi chunki tadbirkorni prezidentimiz himoya qilayotgan paytda farg'ona madad invest bankida tadbirkorni ishini o'ldirib ishini to'xtatib mana shunaqa qilib yugur yugur qilib ovora sarson qilmoqda hurmatli shavkat miromonovich mana sizni qator tadbirkorlarni qo'llab quvvatlashdagi farmonlaringizni o'qib juda xursand bo'ldim bo'lganman va bo'lyapman ham lekin hozir mana shu madad farg'ona madad invest bankida uh, tanishim meliboyev uh, doniyor ismli bolaga o'z uyimni noturar joyimni uh, garovga berganman shu bola bir milliard kredit olgan bir milliard kreditga uh, o'sha to'layotgan paytida qarshi tomon o'sha pul o'tkazgan tomon qamalib qolib o'sha uh, bola tovarni ololmadi u bola soliqni to'lamadi deb nohaq o'tiribdi uh, bu nima xaridorgir uh, mahsulotlarni olib bankka kirim qilmadi degan ayblov bilan o'tiribdi endi mani joyimni uh, garovga qo'yilgan joyimni sotib uh, sotish sat, aksionga chiqarmaslik uchun man uch yuz million pul to'ladim kassaga borib shu qayega to'lashim kerakligini so'radim shu kassaga to'ladim lekin manga kvitansiya bermadi kvitansiya bermaysizlarmi desam kvitansiyani ertaga olib borib beradi man o'yladimki shu haligi kompyuterlari ishlamayaptimikan sistema ishlamayaptimikin deb o'yladim lekin o'sha o'tgan yili yigirma e, ikkinchi yil o'n to'rtinchi oktyabrdan dushanba kuni o'shanda o'n yettinchi kun bo'ldi o'n yetti o'n sakkizinchi kundan o'n sakkizinchi oktyabrdan kuniga ikki mahaldan o'sha madad invest bankiga qatnadim chunki hech kim kvitansiya olib kelib bermadi kvitansiya olish uchun qatnadim oxiri man toshkent shahriga ketdim keyin man prezident devoniga murojaat qildim manga kvitansiya bermaganligi haqida keyin manga prezident devonidan o'sha uh, mahalliy joyga borib ariza berishimni aytishdi farg'onaga ge kelib farg'ona shahar ichki ishlarga uh, ariza bilan murojaat qildim ariza bilan murojaat qilganimda ular hamma narsani tekshirdida mana shu tekshiruvlarni uh, tekshiruvlarni uh, nohaq tekshirganligi bir qancha xatolar bo'lganini man sanab o'tib mana shundan bittadan nusxa oldimda shahar prokuraturasiga borib mana shu tekshirilgan tekshiruv qonun doirasida tekshirildimi shunga qonuniy baho berishlaringizni so'rayman deb murojaat qildim ular buni prokuraturadan o'rganib chiqib qator xatolarini keltirib o'tganman keyin shaharga yana qaytardi xullas ikkinchi marta tekshiruv bo'lganda ham mana ikkinchi marta tekshiruvni ham mana shu hamma nimalarni dokumentlardan kopiya oldim nusxani olib shahar prokuraturasiga borib man vajlarni ko'rsatdim mana shu mana shu vajlarimga ko'ra shular tekshirilmadi xullas jinoiy ishni rad etishdi to'rt marta mana rad etib berdi mana hammasi qo'limda bor mana to'rt marta jinoiy ishni noto'g'ri tekshirilganligi haqida radiya bildirdi prokuratura keyin o'sha prokuraturaga oxirgi marta keyin markaziy bankka majbur bo'ldim shu e, noto'g'ri tekshirilayotganligini qonunni qonun doirasida o'rganib berishlaringizni so'rayman deb chunki mana shu tekshirilganlarda man uch yuz million pul to'lagan bo'lsam yigirma ikkinchi avgustda o'sha mulkka qaratish uchun sirtdan qaror chiqartirilgan bu sirtdan chiqqan qarorda 1 milliard tani 68 sakkiz million e, bank foizi deb hisoblagan shu bir milliard oltmish sakkiz millionga mani mulkimni e, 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 ijroga qaratilgan lekin mana shu tekshiruvlar natijasida ular bergan qog'ozlarga qarab turib hozirgi bugungi kunda o'sha o'tgan şey, yili dekabrgadir bir milliard kredit olingan bo'lsa sakkiz yuz o'n million pul to'langan bankka lekin bu hammasi ko'rsatilmayaptida o'sha bir milliard pul bergan puli joyida turibdi lekin sirtdan bo'lgan sudni qaytadan ko'rib chiqdi ariza bilan murojaat qildim ismatullayeva shahar fuqarolik sudini sudyasi ismatullayeva man aytdim e, ma, ma, mana ikkita shahar mipidan majburiy ijro bo'limidan nima oldim mana spravka oldim qancha pul mablag'i o'tgan и qayoqqa yo'naltirilgan endi man ismatullayevga hurmatli sudya mana shu nimani qarab ko'ring mana shu yerda mipdan majburiy ijrodan mana to'langan pullar qayerga ketgani haqida bor a buni tani kamayishi kerak shuncha e, pul to'laganda kamayishi kerak lekin kamaymayapti o'zi bir milliard oltmish sakkiz million lekin mana o'n uchinchida ikki yuz ikki yuz yigirma e, ming yigirma ikkinchi avgustda qaror chiqqan bo'lsa yigirma beshinchi kuni yetmish yetti million o'n uchinchi kuni ikki yuz yigirma million o'n to'rtinchi kuni oktyabr kuni uch yuz million man to'laganman dekabrda yuz million jiyanim otabek to'lagan hammasini vajlarni keltirsak ham varaqladi varaqlardi mani ma'lumotim oliy man yordamga muhtoj emasman hozir chiqarib yuboraman sizni man o'zim e, bilaman dedi lekin hech qanaqa olib kelgan faktlarni inobatga olmadi agar inobatga olganda o'sha şey ayol ismatullayeva buni kalkulyatorga tushib qancha qarzi bor qancha o'tdi qancha kamaydi deb hisoblardi lekin madad invest banki nima desa shuni qarorini qanoatlantirib berdi hatto bizni gapirtirgani qo'ymadi Ismatullayevani hukmidan norozi bo'lib viloyatga berdik viloyatga berganimizda endi yana tekshiruvlar davom etdida farg'ona Um, um, prokuraturasiga man uh, mana shu markaziy bankdan aytdim mana shuni qonuniy o'rganib nima qilib beringlar ular o'zlari tushunmaydi bankni nimasini sistemasini dedim endi markaziy bankdan farg'ona sentralniy uh, bankka markaziy bankka telefon qilishdi qunduzi bank boshlig'i chaqirdi keyin ular aytishdiki bu opaga biz xolaga biz ma'lumot bermaymiz chunki bizniki xususiy bank xususiy bankda bizda anaqa bank sirini ochmaymiz dedi lekin man o'sha anaqa degandan keyin shu kunduzov siz bankni siriga aralashmangda siz o'n to'rtinchi kuni man ariza bilan nima bank kassasiga uch yuz million topshirdim shuni kvitansiyasini beringlar yoki pulimni qaytarib beringlar deb ariza yozing bu arizangizga uch kunda javob berish kerak dedi man bankka borib arizani yozib topshirdim topshirib javobini olib olibgani borganimda uchinchi kuni manga bankni boshqaruvchisi ekan oldin kredit bo'limini boshlig'i bo'lgan ekan saparali juda qo'pol munosabatda bo'ldi hatto bankdan mani itarib chiqarib olgandan keyin o'sha yerda hali oxranasini chaqirib mani itarib chiqarib yubordi man bundan norozi bo'lib prokuraturaga borib mana shunaqa muomalada bo'ldi man qonuniy o'zimni haqqimni so'ragani borgandim dedim keyin shahar prokurori o'rganib chiqdi farg'ona shahar prokuroriga chaqirtirganda pul olganmisiz desa ha olganmiz de, dedi olganmiz qayerga sarf qildingiz yo pulni yoki kvitansiyani olib kelasiz dedi uch kun kelmadi uch kun kutdik keyin shu nima markaziy bankka telefon qilib shahar prokuraturasidan shuni kelmayapti tergovga jalb qilib beringlar di keyin bordi borganda mani ham chaqirishdi ei aytdi mana jinoiy ish anaqa qilindi desa prokurorga qarab man pul olmaganmiz olmagan ekanmiz degadi i achchig'idan aytdi manga pul olganmiz dedingku desa yo'q deganim yo'q deb tan olmadi keyin anaqa qilibyubordi nima deydi jinoyat qo'zg'atib yuordi mana ikki ming yigirma uchinchi yili to'rtinchi avgustda jinoyat qo'zg'atildi lekin bu jinoyat qo'zg'atilgandan keyin viloyat sudi bo'ldi viloyat sudida man bu jinoyat ishi qo'zg'atilgana qaror nusxasini olib man iltimosnoma kiritdim e, hozir shaffof ko'rilmaydi shuning uchun iltimos mana shu tekshiruvlar o'tguncha sudni to'xtatib turishingizni dedim lekin viloyat sudidagi sudya yo'q biz ko'raveramiz yani, yana yangi ochilgan bo'yicha tekshiraveradi dedi значит sud ha deb bo'lib aytaylik sudyalar o'sha yana sudga berishim uchun yana pul to'lashim kerak bu odamlarni faqatgina haligi qaytib qaytib sud qildirib yana pul to'lab a sudni shotida ko'proq pul bo'lishi uchun harakat qilishyapti birorta insonni problemasini hal qilib bermayapti bu sudyalar ham pullarni undan ko'proq sudga bersa ko'proq pul to'latirib o'sha shotida ko'proq pul bo'lishini xohlayapti oddiy insonlarga tadbirkorlarga hech qanaqa yordam yo'q hamma tadbirkorni oddiy xalqni ezish bilan ovora bo'lyapti endi mana o'sha markaziy bankdan sudda aytdim markaziy bankdan mutaxassis chaqirib mutaxassis tekshirib bersin dedim mutaxassis tekshirib bersin ishonaman desam mana markaziy bank farg'ona viloyati bosh boshqarmasi xodimi inspeksiyadan soibjon sobirovni o'sha sudga bergan taqdimnomasi tekshirib turib bu sobirovni taqdimnomasida sudga berilgan taqdimnomada man to'lagan butun hamma naqd pullar faqatgina перечисления bilan godvin ays mchjd hisob raqamidan tushgan endi man faqat naqd pul topshirganman endi buni man ichki ishlarda ko'rilmagandan keyin markaziy bankka e bordim markaziy bankdan aytdi biz nima qiladigan ishimiz yo'q biz faqatgina tekshirtirib bera olamiz dedi oldida senatga kirdim senatda marupova gulnora mahmudovnaga uchrashdim uchrashdimda bo'lgan voqealarni tushuntirdim u kishi prokuraturaga sudga yana xat bilan jun chiqardi sizni tekshirib o'rganadi ana o'shandan keyin avgust sentyabr oktyabr oyida tekshirilmayapti mana oktyabrni oxiriga kelib turib üç oyni uchinchi oyni oxiriga kelib turib tez kelingchi tez keling deb telefon qilib chaqirishdi man kelganimdan keyin tergovchi man o'yladim tergovchi shaffoflik bilan haqiqiy nimani ishni işte ochadi deb o'ylasam tergovchi azizbek abdurahimov shahar ichki ishlar tergovchisi e, faqat bankni himoya qilib o'sha e, qarshi tomonga navodkalar berib man bergan ma'lumotlarni ularga sotib ular to'g'irlash bilan ovora bo'ldi man birinchi vajim aytdim nima uchun qarz olgan ekan ular yetmish yetti million desam yigirma ikkinchida sud bo'lyapti yigirma beshinchi kuni yetmish yetti million to'lanyapti biz uni qarz olib to'ladik deyapti agar nima uchun qarz olib to'lashibdi desam ha sizn aytib man unaqa gap gapirmaganman man даже manga birorta hujjat bermagan man bilan gaplashmagan siz hech kim kimemassiz degan lekin tergovda shunaqa keyin ho'p mayli yetmish yetti million to'labdi o'n uchinchida ikki yuz yigirma million to'langan mana agar ikki yuz yigirma million bilan yetmish yetti million to'lasak ikki yuz to'qson yetti million bo'ladi bu shunaqa qilish mumkinmi qani uch millionni nima uchun ikki yuz yigirma uch million to'lmai to'lamadi bo'lmasam desam uni aytgan ekan endi biz sakson million qarz olurdik o'tib oldi lekin mana markaziy bankdan tekshiruv qilib bir azamat degan bola tekshirdi tekshiruvdan manga ma'lumotnoma berishmadi chunki har bitta joydan lib chiqadi lekin manga aytdiki mana ho'p man ariza man qarz olinglar degan bo'lsam manda bilan shartnoma qilish kerak chunki direktorini qo'l qo'ygan direktorni bir milliardga hamidovami rahimani hamdamova rahimani qochirib yuborgan rossiyaga a учhредиteli qamalgan endi придется man qarz oling degan bo'lsam man bilan shartnoma qilish kerak lekin bular hech qanaqa shartnoma yo'q keyin shartnoma bor ekanmi desam bor ekan dedi asli nusxami desam yo'q asli nusxa emas ekan dedi endi revizorni qarang sotilishini ular tarab bo'lishini agar pul o'tkazganda man bilan shartnoma qilish kerak shartnomaga asosan pul o'tkazish kerak deganimdan keyin shartnoma qilgan ekan shartnomani asli nusxasi qani endi u yerda pechat turibdi a pechat pechaт manda pechат yo'qku firmani pechati qarz olgan firmani pechati manda yo'qku man qo'l qo'ymaganman deganimdan keyin yana boshqa narsalarni o'ylab topishdi işte. xullas man markaziy bankni revizasi revizoriga mana misol uchun mana shu sobirov sudda yolg'on ko'rsatma bermayman yolg'on ko'rsatma bersam jinoiy javobgarlikka tortilishga roziman degan endi hozirgi tekshirgan tekshiruvchi ulug'bek ishlab chiqarishdan o'tdi bu goldin iisdan o'tgan deyapti ana endi ikkalasidan bittasini yana tekshiruv qilib ishchi guruh tuzib tekshirib ikkalasidan bittasini jazolashingizni so'rayman hurmatli shavkat miromonovich endi o'n to'rtinchi kuni topshirgan pulim yo'q endi tergovchi azizbek abdurahimov bizni yuzma qildi lekin o'shandan oldin man qanaqa vajlar keltirsam shuni bankka yetkazdi bank to'g'irlay boshladi endi buni sezgandan keyin viloyat prokuraturasiga ke borib raddiya berdim shundan tergovni olishlaringizni so'rayman bu man qanaqa ko'rsatma bersam shuni aytib to'g'irlattiryapti dedim deganimdan keyin viloyat prokuraturasidan dilmurodjon yo'q boring kech qolasiz ozgina vaqt qoldi degandan keyin man yana borishga majbur bo'ldim borganimdan keyin bizni yuzma yuz qildi yuzma yuz qilganda ikkalalaring nimalaring nimalar, bormi dedi yo'q dedi aytdiki biz qarz oluvdik sakson million o'sha qarzni qarzni biz dedi eshikdagi e, xola pul olib kelganda nima kutib turgundi o'sha pulni berdik kvitansiya berdingizmi desa ha berdim xola sumkasiga solib oldi ha siz kasal edingiz qanday qilib bersa akmal manga berdi keyin man xolaga berdim dedi endi man tergovchiga aytdimki davlatjon de, uh, <coughs> firmani nomidan nomidanemas o'zingizni nomingizdan topshiring deb kassani oldiga olib bordi desam o'qib ko'rsam ideal kreditni nomidan topshiring o'shanda taqiqdan chiqadi mulkingiz deb aytdi deb yozibdi endi ikkinchi odamni olib kirdi ikkinchisi o'sha akmaljon o'sha bankda ishlaydigan keyin aytyapti endi tergovda qarang aytyaptiki tergovchi ikkovlaringni bir birlaringga xusumatlaring yo'qmi dedi yo'q dedi degani qanday taniysizlar degandi qaysi shotga topshirimiz haqida gaplashdik dedim boshqa tanimayman bu odamni dedim endi dedi endi tergovni boshlaganda endi navodka beryapti tergovchi haligi yetmish yetti million qarz olguvdilaringu o'shani xola pul to'layotganda egas o'shani egasi keldi o'sha dedi ia aytdim i bu qanaqa navodka dedim desam u esankirab qoldi shunday ha ha keluvdi dedi dedi endi qanaqa bu savol berish dedim o'zi gapirmaydimi nima bo'lganini dedim desa endi aytdimki endi qarang o'sha kelganda buxgalter pul oldimi olib ketgani keldimi direktormi desam buxgalter keluvdi buxgalterga beruvdik dedi kvitansiyani kim berdi sizmi yo nimami desam qanaqa kvitansiya deyapti ikkalasi yolg'on gapi chiqyapti lekin bunga yo'nalishdi azizbek abdurahimov tergovchi azizbek abdurahimov navodka berib mondaq deysan deb yopishtirib kelyapti u bola tushunmay qoldi qanaqa kvitansiya oldin maslahatlashib olmagan ekan qanaqa pul qanaqa boshliq keyin aytdi siz kim oldi qarzni davlatjonmi sizmi desa ha man olgandim mani tanimasdan turib man uchun nimaga qarz oladi u mani qarzim emasku agar qarz oladigan juda добрый bo'lsa nimaga hozir olib to'lab yubormaydi men o'zim uyimni sotib berardim yarmini sotib mana shunday qilib uh, haligi nima deydi tergovda shahar ichki ishlaridan to'rt marta qaytgan beshinchi marotaba ham nohaqlik bo'lyapti shaffof ko'rmayapti hurmatli miromonovich shavkat miromonovich bundayqa haligi korrupsionerlar bunaqa ichki ishda ishda işte, ishlaydigan xodimlarni ishdan işte, bo'shatish kerak nimaga desangiz man maniha ma'lumotim bor man mm, savdo sohasida rahbar bo'lib ishlaganman yigirma besh yil man qaysi shotdan qanaqa olib borishni bilaman lekin bilmagan odamlarni nimalar kutyapti ekan nimalar qilmadi ekan sizdan iltimos qilaman man uch yuz million kassaga topshirgan pulim o'n to'rtinchi oktyabrda hali oldinda hali orqada qilib mani sakkizta guvohim bor o'zim pul sanashni bergan tanishim inomjon kuyovim bilan olib borganman elyorbek o'shayerga sherzod degan quvasoylik yigitni chaqirganman akmaljon bor ikkita kassir bor yana o'sha yerda haligi umidjon olib boradigan umidjonga telefon qilganman o'sha yerda buxgalterni oldida o'tirgan bor и kamera bor kamerani tekshiringlar desam bizni kameramiz birov yozadi xolos deb muttahamlik qilishyapti sizdan iltimos qilaman mana shu dek muttaham ablah nima desam ekan bular xudbin odamlar mana shu madad invest banki chunki bitta manbasida aytdi juda ko'p odamlar shu madad invest banki haqida yomon fikrda bunaqa nima deydi bank xususiy bank kerakemas odamlarga yordam qiladigan tadbirkorni ishini rivojlantiradigan banklar bo'lishi kerak deb o'ylayman hurmatli miromonovich haqiqatni yuzaga chiqishida manga yordam berishingizni mana shunday ablah odamlarga bankirlarga o'ziz jazo berishigizni manau azizbek abdurahimovga o'xshagan pahlavonga o'xshagan rustamga o'xshagan tergovchilarni jazo qonun oldida javob berishini talab qilaman sizdan iltimos qilib sizga oldindan rahmat aytaman umid bilan qolaman